Davron qaytib ketdimi anchalik? Davron qaytib ketdimi? Ketdimi? Bilmadim, ko'rgandigicha. Yo'qmi? Ha. Ha, nima aytdi? Inisiga borib aytdi. Ko'rishga ketdi dedi. Nima dedi? Nima? Jasur aka bilan olib ketdi. Jasur aka toza qarin egalasi bor-ku, qanday kelishadi jinnichaga. Ana dedi, Jasur aka menga ber davronni dedi. Qachon borasan ikkalasi qanganoq o'tirgan bo'ldi-da. Ikkalasi alohida dunyosi bor ekan Jasur aka. Ikkalasi bir-birini tushunadi. Ha, Jasur aka вообще boshqa dunyoda yashaydi. Ha, bir bala teva aytsa bor, yo'q teva. Sen bormi? Qayerdan davr hisob Yirtib qo'ydik-ku. Sivilizatsiya davr. Butunlay boshqa gapirdik. Mansur sen men Eldor gapirdik. Yonvorda. Jasur akalar rahmat gaplashib o'tiribmiz biz. Alayhissalom. Mustafa chaqirmasmi? Ishlamdingiz. Aka 9larga o'tsam bo'ladimi? Ha, shu 9larga aniq qo'ying, o'chib topib qo'ying, tamom. O'tgan sochim endi oldim, bo'lmaydi. Yomon chiqdi.